Assalomu alaykum. Hurmatli erkaklar, bayram bilan hammalaringizni tabriklaymiz. Mana bugun Narpay tumanida katta parad tashkil etilyapti. Ushbu bayram hamma xalqimizga, erkaklarimizga kuch-quvvat olib kelsin. Omad. Kanalimiz a'zolari, bugun xudo xohlasa paradimiz boshlandi. Hammani thank you.
yurtga chorlar har nafas.
Assalomu alaykum. Qadrli YouTube kanali obunachilari. Bayram muborak bo'lsin. 2021-yil 14-chi yanvar. Vatan himoyachilari kuni bilan hammani. Xususan o'zim nomimdan, o'zimni Promax Studio kollektivi nomidan tabriklayman. Xullas, qo'llaysizlar. Mana xudo xolasa paradimizga yarimlarga keldik. Qolganini xudo xolasa mana qo'yib davom ettiramiz. Jonli translyatsiya. O'zbekiston olg'a. Yoshlar Farog'at bog'iga keldik. Hamma kayfiyati zo'r, xudo xolasa. Bayram zo'r ketyapti. Ha, bunaqasi bo'lmagan, albatta. Tezroq boraylik. Kirishlar yaqin.
mukofot bog'imizga ham keldik. Bayramlar yaxshi o'tayaptimi? Bir şakırda saklanamaz. Tekrar bir şakırda.